Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Men ismim Muslim, koreys tili fani bo'yicha dars beraman, o'qituvchiman. Xo'p, hozir sizlarga, ya'ni ko'pchilik xato qiladigan, ya'ni koreys tili bo'yicha o'rganishda xato qiladigan, qiyinchilikka duch keladigan va motivatsiyasi tushib ketadigan vaziyatlarni, ya'ni qanday chiqish kerakligi va to'g'ri yo'lni qisqacha bir tushuntirib berib o'tib ketaman. Xo'p, birinchisi, ko'pchilik koreys tilini o'rganayotgan vaqtda turli xil ustozlar topishadi. Ko'pchilik xato ustoz tanlagani tufayli, ya'ni koreys tilini ko'pchilik qiyin ko'rsatib qo'yishi mumkin yoki bo'lmasam bir murakkablik darajada bir ko'rsatib qo'yishi mumkin. Asosan men e'tibor bergan narsa yosh bolalar, yoshlar ko'pchilik o'qituvchi bo'lgan, to'g'ri ular bilishi mumkin, lekin ya'ni ularda tajriba yo'q. Tajriba kamligi o'sha pand beradi. O'shaning uchun meni maslahatim ancha tajribasi bor bo'lgan va sizga bilim bera oladigan o'qituvchini tanlaganingiz ma'qul. Ikkinchisi bu motivatsiyani tushib ketishi. Ya'ni ko'pchilik motivatsiyam tushib ketyapti, menda motivatsiya yo'q degan qaysidir vajlarni keltirishi mumkin. Xo'p, motivatsiya bu nimaga o'xshaydi? Men qisqacha aytib o'tib ketadigan bo'lsam, motivatsiya bu olib turishi kerak inson. Sababi, misol uchun har kuni ertalab turgan vaqtingizda yuvinasiz, to'g'rimi? Misol uchun yuzingizni yuvamiz va hokazo. Yuvmasangiz nima bo'ladi? Hamma joyingiz kir bo'ladi va hokazo. O'shaning uchun motivatsiya yo'q payti motivatsiya olib turishingiz kerak. Lekin har doim motivatsiya emas, men ko'proq intizom degan bo'lardim. O'sha intizomga rioya qilsangiz, ko'proq natijaga erishishingiz kafolatlanadi. Xo'p, uchinchisini aytib o'tib ketadigan bo'lsam sizlarga, ya'ni ma'lumotlarni olayotganingizda, dars qilish jarayonida biz asosan 3 ta faktorga tayangan holatda biz ma'lumot olamiz. Birinchisi ko'z, ikkinchisi quloq va uchinchisi mashqlar. Mashqlar deganda yozish orqali olamiz. Ya'ni o'shaning uchun ko'pchilik faqatgina yodlayapman, miyamga kirmaydi deb aytib ketadi. Bu xato. Ko'proq mashq qilish kerak. O'sha o'rganayotgan so'zingizni ko'proq mashq qilsangiz, ko'proq nima deydi, o'z ustida ishlab ko'proq yozsangiz, biz o'sha yozish, mashq, ko'rish, eshitish orqali biz ma'lumotni qabul qilamiz. Agar miyangizda misol uchun fleshka bo'lganida yoki bo'lmasa qanaqadir dastur bo'lganida men sizga koreys tilini, kitoblarini yoki bo'lmasa programmasini miyangizga qaysidir ma'noda tashlab bergan bo'lardim. Lekin yo'q, biz inson bo'lganimiz uchun o'sha qiyinchiliklar bo'ladi, mashaqqatlar bo'ladi. Albatta o'sha mashaqqatlarni yengib o'tgan holatda biz nima qilamiz? O'qiymiz, o'rganamiz, izlanamiz. Xo'p, hurmatli do'stlar, hozircha sizlarga aytib o'tayotgan narsam shu va yana bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Yaqinda onlayn darslarimiz boshlanadi. Onlayn darslarimiz noldan, o'sha koreys tilini noldan sizlarga professional tarzda o'rgatib boramiz. Xudo xohlasa tez orada bo'ladi. Hozir ushbu video yozilayotgan vaqt 2026-yil yanvar oyida yozilmoqda. Xudo xohlasa tez orada onlayn darslarimiz boshlanadi. Obuna bo'lib qo'ying, bizni kuzatishda davom eting. Xudo xohlasa sizlarga eng kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berishda davom etamiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Annyeongki, keseyo.